Juda go'zal chiqibdi-ku darvozani ham. Hasanboy. Orqasi ham o'ta go'zal. Orqasi ham juda go'zal. Bu kesak so'zdek tashkilga, Hasanboy. Ha, kesak so'zda 2ga 2, 3ga 2, 1.5ga 1.5 ishlagan. 10ga 5 ramkada bo'lgan, qani stenka to'q. Hali 10ga 5 tami bu? Mashalloh. Centrdan bo'ylab kurtoydan qo'ygan. Ha, sifatga ishlarkasizlar. Xohlasa. Kalitkasi ichida ekan buni. Ha, kalitkasi ichida. Mashalloh. Kalitkasini ham bir so'linglar, ko'raylikchi. Zazorlarni ham. Juda maqtasizlar, ishingizni bir sifatni bir ko'ramizda. Ha, mashalloh. Haqiqatda sizlarning ishingiz sifatli ekan. Choklari o'ta idealni ketdi. Qani yopincha orqasidan bir ko'rib qo'yaylikchi. Kalitkasi ichida bo'lgan variant. Kimga xohiga qarab yurgan qilib beriladi oltin darvozada. Mashalloh. Soat bo'lgan. Janjalingiz sog' bo'lsin.